Assalomu alaykum Koreya hayoti kuzatuvchilari. Bugungi kunda Koreyaga endi kelayotgan talabalar o'rtasida ko'p uchraydigan muammolardan bittasi bu kvartira masalasi. Ayrim konsaltinglar bitta bir xonali kvartirani 20 ta, 30 tagacha bolaga registratsiya qilib jo'natib yuborishyapti bolalarni. Pulini olib jo'natib yuborishyapti. Natijada u bolalar kvartiraga kelsa, u kvartirani eshigi ham ochilmayapti. Ulab bergan kod to'g'ri kelmayapti. Qo'pol qilib aytganda, talabalar ko'chada qolishyapti. Endi keladigan talabalar, men tepaga ikkita ilova qo'yib qo'yaman. Ana shuni Google'dan kirib, ikkovidan bittasi shuni Google'dan kirasizlarda, Zigbank bilan Tabang degan programma bor. Yaxshi ishlaydi. Google'dan kirib, tekshirib, o'sha dalillarni yozasizlar, chiqarib beradi. O'sha uyda yo registratsiya bo'lgansizlar, yo bo'lmagansizlar. Chiqarib beradi. Ana shuni sizlar dokument olayotgan paytda tekshirib, keyin dokument olinglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Qanaqangi savollaringiz bo'lsa, kommentariy yozib qoldiringlar. Buni Koreya endi kelgan tanishlaringiz yuborib qo'yinglar.